eritmalar 13 test kumush nitrat eritmasiga 2 marta ko'p hajmdagi kalsiy xlorid eritmasi qo'shildi hosil bo'lgan eritmada kalsiy va xlorid ionlari 3:2 ikkini mol nisbatda bo'lsa dastlabki eritmalarning mayar konsentratsiyalari qanday nisbatda bo'lgan berilgan tartibda ko'rsatish kerak Xo'p, birinchi yozib olamiz kumush nitrat va kalsiy xlorid o'rtasidagi reaksiyani kalsiy xlorid bu yerda kalsiy nitrat hosil bo'ladi va kumush xlorid cho'kmaga tushadi kumush xlorid cho'kmaga tushadi ikki molekula kumush nitrat ishtirok etsa reaksiyada ikki molekula kumush xlorid hosil bo'ladi endi hosil bo'lgan eritmada kalsiy va xlorid ionlari uchga ikki mol nisbatda mana shu joyga e'tibor berishimiz kerak agar kalsiy xlorid va kumush nitrat ikkalasi bir biriga teng nisbatda qo'shilsa qoldiqsiz reaksiyaga kirishsa xlor ioni eritmada bo'lmaydi chunki cho'kmaga tushadi va bu cho'kma dissotsiyalanmaydi va xlorid ioni ajralmaydi xlorid ioni ortib qolgan kalsiy xloriddagina faqat ajralishi mumkin demak ortib qolgan kalsiy xloriddagi xlorid ioni va barcha kalsiylar qo'shilgan kalsiyni hammasi kalsiy nitrati ham dissotsialanadi demak dissotsialanish keyingi mavzu o'zi aslida lekin ushbu masalada kerak bo'ladi ho'p demak hozircha bilishimiz kerak cho'kmaga tushgan moddalar ajralmaydi parchalanmaydi va u eritmadan alohida muhitga chiqib ketadi eritmani o'zi alohida boshqa sistema bo'lib qoladi cho'kmani o'zi alohida boshqa sistema bo'ladi demak eritmada nima qolyapti kalsiy nitrat va kalsiy xlorid ortib qolgan albatta teng nisbatda olinmagan ortiqcha nisbatda olingan kalsiy xlorid endi bu yerdan topamiz demak kalsiylar agar kalsiylar mana bu yerdagi uchta bo'ladigan bo'lsa uchta bo'ladigan bo'lsa mana bu yerdagi xlorlar ikkita ikkita xlor ioni bor hozi mana shu yerda turibdi ikkita demak bu yerdagi mana bu kalsiy xlorid 1 mol bo'lsa 1 mol bo'lsa ikkita xlor bo'ladi ichida qolgan 1 mol kalsiy bo'lsa qolgan ikkita kalsiy mana bu 2 mol kalsiy nitratdan kelish kerak demak bu degani hosil bo'lgan 2 mol kalsiy nitrat ikki moliga 1 mol reaksiyaga kirishadi va 1 mol hosil bo'ladi 2 molidan demak 2 mol reaksiyaga kirishadi va 4 mol reaksiyaga kirishadi bu yerdan endi 2 molli reaksiyaga kirishgan va 1 molli ortib qolgan hammasi bo'lib 3 mol bo'lgan 3 mol bo'lgan 4 mol demak kumush nitrat bo'lgan 3 mol esa kalsiy xlorid bo'lgan demak dastlabki eritmalarning mollar konsentratsiyalari qanday nisbatda bo'lgan bu mollari mollar konsentratsiyalari emas bu mol nisbatlari endi kumush nitrat eritmasiga ikki marta ko'p hajmda kalsiy xlorid qo'shilgan deb aytilyapti ikki marta ko'p hajmda bo'lsa agar buni hajmini aytaylik bir litr deb olsak buni hajmini ikki litr deb olamiz demak bu yerdan kelib chiqadiki to'rtni birga bo'lsak to'rt ikkini uchni ikkiga bo'lsam bir yarim demak nisbat to'rtga bir yarim yoki sakkizga uch ikkiga ko'paytirsam mana shuni sakkizga uch nisbat kelib chiqadi to'rtni ikkiga ko'paytirsam sakkiz bir yarimni ikkiga ko'paytirsam uch demak dastlabki maylar konsentratsiyalari qanday nisbatda bo'lgan desa sakkizga uch nisbat bo'lgan bu b varianti